Assalomu alaykum. 9-may kuni eng qadrli kun, ya'ni xotira va qadrlash kunidir. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyati Sherobod tumani 61 umumiy ta'lim maktabi rahbariyati bu bayramni nishonlashdi. Havo harorati issiqligiga qaramasdan mana shu tadbirni tashkillashgan, mana shu tadbirda bosh-qosh bo'lganlardan hammasiga katta rahmat va eng avvalo eng asosisi mana shu inson Nahangov Amonulloh akaga, ya'ni shu domlaga kattakon rahmat. Assalomu alaykum. Omizgoroni aziz, hamda xonandakoni kirami. Bahar yekimo ushmo ma'lumotki, dar respublika O'zbekiston har sol 9-may ro'zi chaybacho ro'zi xotira. Xotira guftigin cha xonandakoni aziz. Ya'ni azmo pesh g'ashtabonro darga sovardi yod qardan. Sol 1941, sol 1945 baroyi vatani xud yonish istar kardiki qahramonlar vatanni chiqardan darbor yod qardanlar. Xonadonda budigi yaqtanimdi boboho momohoy giroyaki nuroniyo asta nuroniy degan rafta az xoli va xabar kirta onohoy va ora toza karda va va yagon chiz ko'mak karda doi va ora kirtan darbor. Hamidek xonandagon aziz. Har sol az dar diyori O'zbekistoni mor rozi 9 may va yak sharafi kalom va yak hurmat va e'tibor rozi 9 may rozi xotira gusta e'lon qilish kerak bachalar. Baroy hamin imroz mo dar maktabi rixmi 61 baroy azmo pesh guzashtagono baroy vatanda joni xuda sifar kardigi ho imroz yas girifta va yorat az xotir gudronda istodi. Pas ayinja raftam dar xona ho modda hamsoy ho yoki gaddiyor mo budigi yaqtanimdi mo'sifedo yoki piram nuron ho padar modar qovo homora chiqarni modar kor mo'hum mo'hor mora rafta va yorat dosh ona girifta va yorat yegon chiz shunda ko'mak karda yot kardan mo'ndan kor xonanda ko'rayiz. Marhamat. Ali Mahmudov kardan. Oyna ajam marida. بچه عزیز البته به همه ما شما معلوم است که امروز 8 می پگاه 9 روز خاطره و قدردانی قدر شناسی کی را قدر میکنیم کی را خاطر میکنیم انسان های بزرگی که بعد استادا گفته گذاشتن برای وطن عزیزمان جان خود را سپر کرده بر مقابل دشمن جنگیدن و تا حتی چندین انسان ها هلاک گردیدن و کی ها بودن بابا های ما اولاد و اجداد ما انسان های نیکی وطن بودن، انسان ها فرزندان نیک بودن، بسیاری از اونها آیلدار نبودن، بسیاری بیا با حتی که پردن ندیده از این دنیا رفتن، چندین اونها اکو دادر ها از اک آیل سه کس، چور کس هم از این دنیا گذاشتن، نامدن، بعضی هاشون آمدن به وطن گشتن، از طرفی پرزیدنت، از طرفی دولت برای غمخواری ها کرد، من بگاه در تلویزیون دیدم، در سرخاندریا سه نفر اشتراکچی جنگ باقی موندگی لیکن بغیر از اشتراکچی جنگ فرونت آرتوده میگو از قفای جنگ هم خدمت کردگی انسان ها خیلی زیاده